Assalomu alaykum. Sizlar nima bular? Qo'yib turgansan, men нахуй jalab, блядь, пидорас lar, блядь. Telefonni, блядь, пидорас ko'tarmaysan, нахуй jalab. Fortepada свет o'chir, блядь. Kim borgan нахуй? Alisher Zampotin gaplashdim. Kallangga sikiysan jalab, пидорас hamma нахуй jalab. Bo'lmasa man telefon qiladi manga, блядь. Kallangga sikiysan hamma jalab, блядь. Alo. Ko'tarmayapti man jalab, блядь, telefonni, ani jalab, Komil пидорас ham, блядь. Zampotin Alisher bilan gaplashyapman. Hozir kimni qaysi telefonni ko'tarish kerak? Tushunmadim, nima so'rayapsiz? Ana dispetcher uchib borsin naqlin, блядь. Telefonni ko'tarmayotgansizlar, Qaysi qo'lini bekorni telefon nechtasini? ko'tarmayapti. Bekorni kim aytayotgan bo'lsa. Mana Zampotin Alisher qayerdan